O'zbekiston va Rossiya Federatsiyasi mamlakatlarimiz keng qamrovli strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlash, ko'p qirrali hamkorlikni eng avvalo savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, energetika, transport, kommunikatsiya, madaniy, gumanitar va boshqa ustuvor yo'nalishlarda kengaytirishdan manfaatdor. Natijalar ham birgalikdagi harakatlarga mutanosib albatta. Tovar ayirboshlashning o'sish sur'ati saqlanmoqda. Yangi qo'shma dastur va loyihalar ishga tushirilyapti. Hududlararo hamkorlik aloqalari kengaymoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putinning taklifiga binoan Qozon shahriga amaliy tashrifi o'zaro munosabatlar rivojida yana bir muhim voqea hisoblanadi. Abdulla To'qay nomidagi xalqaro aeroportda davlatimiz rahbarini Tatariston bosh vaziri Aleksey Pesoshin va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Qozon shahriga amaliy tashrif doirasida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putinning uchrashuvi bo'lib o'tdi. Suhbat avvalida davlatimiz rahbari Rossiya prezidentini sportning an'anaviy va virtual turlarini o'zida mujassam etgan kelajak o'yinlari birinchi xalqaro musobaqasi o'tkazilayotgani bilan samimiy qutladi. İki tomonlama munosabatlarning dolzarb jihatlari. Jumladan o'tgan yil 5-7 oktyabr kunlari Moskva shahrida oliy darajada erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish masalalari ko'rib chiqildi. Yetakchilar O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasidagi keng qamrovli strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlari izchil mustahkamlanib borayotganini mamnuniyat bilan qayd etdilar. 2023 yilda bo'lib o'tgan hukumatlararo komissiya yig'ilishlari, hududlar, ta'lim, tibbiyot forumlari qator boshqa ishbilarmonlik va madaniyat tadbirlarining samarali natijalari yuksak baholandi. Tovar ayirboshlashning ijobiy sur'ati saqlanib qolmoqda. Sanoat, energetika, transport, kimyo, farmatsevtika va boshqa tarmoqlardagi loyihalar faol bosqichga kirgan. Hududlar o'rtasidagi kooperatsiya aloqalarini rag'batlantirishga alohida e'tibor qaratildi. Toshkent va Jizzax viloyatlarida industrial texnoparklar muvaffaqiyatli ishlamoqda. Buxoro va Navoiy viloyatlarida yangi Alabuga va Master innovatsiya parklari barpo etilyapti. Davlat rahbarlari transport yo'laklarini birgalikda rivojlantirish, temir yo'l transporti sohasidagi hamkorlikni mustahkamlash masalalarini muhokama qildilar. Mintaqaviy kun tartibi yuzasidan ham fikr almashildi. Bo'lajak xalqaro tadbirlar rejasi ko'rib chiqildi. Davlatimiz rahbari shu kuni Qozon shahrida kelajak o'yinlari birinchi xalqaro multisport musobaqasining tantanali ochilish marosimida ishtirok etdi. Tadbir Qozon Expo xalqaro ko'rgazmalar markazida bo'lib o'tdi. Marosimda Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin, Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko, Qozog'iston prezidenti Qasim-Jomart To'qayev, Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov, Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon va boshqa xorijiy mehmonlar ham qatnashdi. Davlatimiz rahbari ishtirokchilarga omad tilab, 2026 yilgi kelajak o'yinlarini O'zbekistonda o'tkazishni taklif qildi. Ishtirokchilar e'tiboriga kelajak o'yinlari dasturiga kirgan sport turlari haqida videolavha va teatrlashtirilgan sahna ko'rinishi taqdim etildi. Kelajak o'yinlari bellashuvlari bir vaqtning o'zida sportning an'anaviy turlari va ularning raqamli musobaqalarida o'tkaziladigan yuqori texnologik shoudir. Musobaqalar joriy yilning 21 fevral kunidan 3 mart kuniga qadar davom etadi. Turnirda 100 ortiq mamlakatdan qariyb 300 ta jamoa, shu jumladan O'zbekiston vakillari ishtirok etmoqda. Yurtdoshlarimiz digital hokkey, virtual velopoygalar, sport dasturlash kabi yo'nalishlarda kuch sinashadi. Tashrif davom etmoqda. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda ham tanishtirib boramiz.